Kimki bomdod namozidan keyin oyog'ini bukib o'tirganicha gapirmasdan turib quyidagilarni aytsa, deydilar. Quyidagilar nima? La ilaha illallohu vahdahu la sharika lahu yuhyi va yumit va huwa ala kulli shay'in qodir. Mana shuni 10 marta aytsa, dedilar Rasuli Akram alayhissalotu vassalom. Ya'ni 10 marta sanab takrorlaydi. La ilaha illalloh vahdahu la sharika lahu lahul mulk va lahul hamd va huwa ala kulli shay'in qodir. Bir rivoyatda shu va huwa ala kulli shay'in qodirdan oldin yuhyi va yumit ham bor. Ana o'shani 10 marta aytsa, uni 10 ta xatosi o'chiriladi. Unga 10 ta savob yoziladi. Uning darajasi 10 marta ko'tariladi. Bir darajada turgan bo'lsa, 10 marta yuqoriga ko'tariladi. Va o'sha aytgani uning uchun kun bo'yi himoya bo'lib xizmat qiladi. Unga hech narsa o'tmaydi. Allohning himoyasida bo'ladi. Kun bo'yi. Unga gunoh ham yaqinlashmaydi, modomiki o'zi shirk keltirmagan bo'lsa, deydilar. O'zi nobokorlik qilib shirk keltirib olmasa, gunohlar ham yaqin kelmaydi unga. Qarang, islomni osonligini, Allohga qurbatni osonligini. Faqat o'shani aytganda nima qiladi? Ishongan holida. Qalbidan chiqarib, butun vujudi bilan Allohga berilib, mana shu lafzlarni aytadi.